Bunday kadrlarni faqatgina El Klassikolarda ko'rishingiz mumkin. Leo yiqtildi, Ramosdan fol. Og'riq his qilayotgan Leo maydonda bir necha marotaba aylanmoqda. Barselona futbolchilari Undiano Malenkodan kartochka so'rashmoqda. Hakamning fikricha Leo o'zi yiqildi. Bu paytda Serxio Ramos Leoni turg'izish uchun uning yoniga keldi. Leo undan norozi. Messining bunday munosabati Ramosga yoqmadi. Va biz El Klassikolarda har doim ko'radigan vaziyat. El Klassiko bu nafaqat ikki buyuk klub o'rtasidagi, balki ikki buyuk kapitan o'rtasidagi ham uchrashuvdir. Ushbu El Klassikodagi eng qiziq vaziyatlar mana endi boshlanmoqda. Leo jahldan tushgani yo'q, u Ramosni so'kmoqda. Onaning bolasi. Suarez Malenkoga borib varni ko'rish kerakligini aytmoqda. Messi esa hakamga Ramosni qayerga urganini ko'rsatmoqda. Birinchi taym o'z nihoyasiga yetdi. Jordi Alba esa Real Madrid delegatini itarib yubordi. Hozirgacha maydondagi eng o'zini bosib olgan inson bu Valverde. Qo'l shu qo'lmi? Qana qilib qo'l bilan o'ynadi? Bu qo'l bo'lishi mumkin emas. Qo'l shu qo'lmi? Qo'ysang-chi. Bas qil. Bu paytda Luis Suarez yonchizik hakami yoniga keldi. Aynan mana shu yonchizik hakami Luis Suarez to'pni qo'li bilan o'ynagan deb ishora qilgan. Luis Suarez hakamga hech nima deyotgani yo'q, lekin uning nigohi hamma narsani aytayotgandek. Luis Suarez yon hakamning jahlini chiqarmoqchi, hakam esa beparvo. Ramosdan fol va bu sariq kartochka. Ramos o'zi yiqildi. Va Ramos shu so'zlarni qo'shib qo'ydi. Borgan sari battar, bu mahluqlar bilan battar. Shu paytda Ramosning yoniga Pike keldi va Messiga bo'lgan folni eslatdi. Va Ramos, yo'q, bu yolg'on, men shunchaki qo'limni ko'tardim xolos. Uning o'zi yiqildi, buni tan olish kerak. Maydonning boshqa tarafida esa Suarez va Regilon. Ko'rinishidan ular do'stona suhbat qurishmoqda. Lekin aslida unda emas. Regilon Suarezga qarata, sen masxara bossan. Menga tegma. Bu gaplardan keyin Suarez uning boshiga urib qo'ydi. Senga tegma dedim. Bu vaziyatda Regilonning jahli chiqdi. Regilon, sen qanchalik xunukligingni bilasanmi? Sen juda ham xunuksan. Bu paytda Leo Messi Regilonga qarata gapira boshladi. Endi sen nima deyapsan? Senga nima bo'ldi? Burga. Xo'sh nima? Nima demoqchisan endi? Regilonning gaplaridan keyin uning yoniga bormoqchi bo'lgan Messini Varan to'xtatdi. Keyinchalik Messi Regilon bilan uchrashdi va mana shu holat yuz berdi. Suarez o'rnidan turdi va Regilonga shu gaplarni aytdi. Bugun juda ham ko'p yig'lading, bo'ldi qil endi. Regilonning Suarezga javobi: "Quyon, va yana bir bora, sen shunchalik xunuksan, bu shunchaki dahshat." Tribunada yig'ilgan muxlislar Barselonaning zaxira o'rindig'iga qaramoqda. Va tribunadagi Real Madrid muxlisi Barcelona futbolchilariga qaradi. Sizlarga provokatsiya qilish yoqadi. O'yin tugadi. Busquets va Barselonaning boshqa zaxiradagi o'yinchilari Real Madrid tribunasiga qarata. Buga javoban Real Madrid muxlisining jesti. El Clasico bu kapitan kapitanga qarshi, Suarez hakamga qarshi. Shuning uchun ham El Clasico bu El Clasico. Butun dunyodagi futbol muxlislari aynan mana shu uchrashuvni kutib yashashadi. Shu kabi ko'proq videolarni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta Bamosni kuzatib boring. Hammaga rahmat. Vamos.